Assalomu alaykum, jigarlar. Ballonlarimiz yangisi keldi. Ballonlar doda xo'jasi. Hop. Damazga, Nexia, Gentra, Lacetti, Cobalt, Malibu, barcha turdagilari bor. Sifatli, качество si yaxshi, xizmat qiladigan Damas cho'kalarimizga kelgan ballonlar zo'ri. Yumshoqlikqa ham, качество si ham zo'r. Ikki chekkasi летний bo'ladi, o'rtasi зимний bo'ladi. Все zona funksiyalari zo'r. Bu ballonni qo'ygandagi, okalar, jigarlar, dalaga ham kirib ketaverasiz, qorliq joyda ham yuraverasiz. Любой joyda yo'l tanlamaydigan sifatli original M+S. Na mashinani oyog'ida ham haqi to'rtburchak olib turadi. Ko'p ballonlar, bilsangiz, qovunib qoladi, ikki chekkasini yeb, o'rtasida chiqib ketadi. Bular bunaqangi bo'lmaydigan sifatli, garantiyali ballonlarimiz. Ha, keyin Nexiyalarga yaxshi, yumshoq xizmat qiladigan shu ballonlardan mana archalarimiz bor. Archalarimiz дурабли 01 bor. Protektor ham ag'iga, ham bag'i ketaveradi. Bu M+ сезонный. Gentraga, Lacetti'larga, Nexia 1, Nexia 3larga, Cobaltlarga qo'yadigan ballonlarimiz ham o'ta go'zallari kelgan. Как раз yerda sizga kelib qo'ydi. Shaharga tush, пробка ga bor, aqi bor, baqi bor bo'lmaysiz. Sifatli narsa olasiz, aldanmaysiz. Qo'lingizga kafolatni o'z garantiyasini qilib beramiz. To'lovlarimiz keladigan bo'lsa, aytgan usulda bo'ladi. Muddatli to'lovlarimiz ham bor. 3 oylik, 6 oylik, 1 yillik. Oyiga tushsa 200 ming, 250 ming, 300 ming so'mdan tushadi-da, jigar. Damas ballonlarimiz 250 ming so'mdan tushadi oyiga. Nexia, Gentra ballonlarimiz ham 300 ming so'mdan tushadi. Bo'lib bo'lib to'lab yuboraverasiz. Keyin akkumulyatorlarimizni sifatli, yaxshi xizmat qiladigan garantiyali akkumulyatorlarimiz kelgan. Akkumulyatorlarimiz ham barcha turdagilari bor, kafolatlari bor. Ishlamasa, заводской defekt bo'lsa, ertaga keling, ega bo'ling, bega bo'ling bo'lmaydi. Garantiyali narsani olasiz, hijolat qildirmaydi, xudo xohlasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasiz. 93lik 366 4 0 90, 90lik 596 4 8, aloqa chiqaverasizlar hamma.